Deylik, davlat va inson o'rtasida bir bahsli masala yuzaga keldi. Masalaning yechimi qonunchilikda yo'q. Yoki bor qoidalarga qaralsa, ikki xil talqin qilish mumkin. Bunaqa vaziyatda kim haq? Davlatmi yoki inson? Konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgarishga ko'ra, endilikda mana shunday bartaraf etib bo'lmaydigan barcha qarama-qarshiliklar va noaniqliklar inson foydasiga talqin qilinadi. Bosh qomusimizning 13-moddasida mazkur masala aniq qilib belgilab qo'yilayapti. Bu borada Konstitutsiyaviy komissiya a'zosi, yuridik fanlar doktori Xayrulla Ro'zmetovning fikrlari bilan qiziqdik. Konstitutsiya loyihasida inson uni haq-huquqlari sha'ni qadr-qimmati, oliy qadriyat deb belgilanmoqda va buni amalga oshirishlar mexanizmlaridan biri 13-moddaga kiritilayotgan yangiliklar. Ya'ni agarda qonunda qarama-qarshilik, noaniqliklar yuzaga keladigan bo'lsa, inson huquqi ustuvor bo'lishi kerak va inson manfaatlari sari hal bo'lishi kerak degan yangi qoida belgilanmoqda. Ilgari biz davlatni ustun qo'yardik. Shuning uchun mana shunday holatlarda yo'q, agarda qonunlarda noaniqlik bo'lsa, bu yerda davlatni manfaati ustun bo'lishi kerak. Davlat o'zi ma'qul ko'rgan holat orqali shu masalan yechimini hal qilish kerak degan holatlar qo'llanilardi. Demak, hozirda esa yo'q. Agarda mana shunday qonunchilikdan noaniqlik, ziddiyatlar, qarama-qarshiliklar yuzaga keladigan bo'lsa, davlat, demak, inson manfaatlari sari bu masalani hal qilish kerak va inson o'z huquqini, demak, himoya qilgan bo'ladi.